وعليكم. وعليكم السلام. Rahmat Allah'a şükür. Ben bu aldın 4'te 5'te telefondan kısa bulardı gibi. Hangi? Çok kredi sakın. Ha. Hocam hazır bitti kurulmaya ruhsat belli yaptı degen yap. Sen de rahatsızın yalgan mı? Ufakta malumatınız yok mu abla? Bitta qurilmada ruxsat etilyapti degani, o'sha kuni misol uchun siz o'z login parolingizni o'sha to'rtta telefonga kirita olmaysiz yoki kimgadir siz login parolingizni berib qo'ygan bo'lsangiz, u inson u tarafdan turib kiradigan bo'lsa sizni kabinetingizga, siz kira olmaysiz. Yoki siz kirganingizda narigi tarafdagi shaxs tarafni, narigi registratsiya qiladigan odamni chiqarib yuboradi. Bu degani telefon yoki kompyuterdan kirishni taqiqlov emas. Faqatgina bitta qurilmadan degani faqat bir kishi login parol kirita oladi degani. Bu degan bu nima qilyapti? Topik saytda, O'zbekiston topik saytda o'zini himoya qilyaptiki, ko'plab odamlar bitta profildan o'nlab odam kirib olsa, endi mingta profildan har birdan 10 ta odam kirib oladigan bo'lsa, 100 minglab odam kirib ketib qoladi-da. Shuni hisobiga topik sayti o'zini himoya qilish uchun faqat bitta qurilmadan kirishga ruxsat etyapti. U degani kompyuter yoki telefonni cheklash degani emas. Rahmat. Savol uchun sizga ham rahmat. Yana savollaringiz bo'lsa eshitaman, yo'llab olishingiz mumkin. Jonli suhbatimiz 15 daqiqa vaqt qoldi.